Jinnimisan? Nega o'zgaraman? Bilmayman. Xotiningiz ketganigami, boshqagami bilmayman. To'g'risini ayting. Agar xotiningizni ketganidan afsuslanayotgan bo'lsangiz, u bilan yashuring. Men ketaman. Qasam ichaman sizga, bir og'iz gapirmasdan ketaman. Voy bu jinni qizni qaranglar. Nima? Yig'layapsanmi? Yig'layman-da, nima qilaman boshqa? Uyingizni cho'riligini qilib yurishimni qarang. Siz bo'lsangiz, Bo'ldi. Bo'ldi, o'zingni bos. Bilasan-ku, seni sevaman. yo'q, sevmaysiz. Agar sevganingizda harakat qilgan bo'lardingiz, hech qaysi qiz mendek harakat qilmasa kerak. Siz uchun borimdan, jonimdan kechib, hamma narsadan kechib ostonangizga kelib o'tiribman. Ahvolimga bir qarang. Qo'llarimga, kiyimlarimga. Hatto tuzukroq pardoz ham qilolmayapman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Senga va'da beraman, Jinnivoy. Faqat sen noto'g'ri fikrga borma, xo'pmi? Men seni juda yaxshi ko'raman. Va doim shunaqa bo'lib qoladi.